رب جملنا بعلم واهدنا دنيا ودين. أستاذ عبد الشكور حاج نورماتوف. مسلمانلار بلسین کی اگر بز اللهنین دینیگه یاردن برمسک هم مسلمان آنالر مسلمان گودکلر یغلسه اولرنین یغسنی مسلمانلار اشتمسلر ده مسلمانلین ربسی تینلیده ظالمنین بایلگی بولسه کچی بولسه قرالی بولسه مظلومنین ربسی بای عزیز برادرلارم Arakanda bo'lgan voqeada bir yosh bola va onasining surati tarqaldi. Onaning ko'zida yosh, yolvorib duo qilmoqda. Bola onasiga: "Onajon, yig'lamang. Sizning ko'z yoshingizni musulmonlar eshitmasalar ham, musulmonlarning Robbisi, yaratuvchisi eshitadi" der edi. Shunday qilib birodarlarim, dinni saqlovchi Robbisi bor. Zolimning qurol yarog'i kuchi bo'lsa, mazlumning Robbisi bor ekanini unutmaylik. Aziz birodarlarim, bugun musulmonlar va dinimiz juda og'ir ahvolni boshdan kechirmoqda. Har xil sinovlarga duch bo'lmoqdamiz. Masalan, ulal qiblatayn, ikki qiblaning biri. Birinchi qibla Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 6 oy davomida Masjidul Aqsoga qarab namoz o'qiganlar. Hatto Madinaga kelganlarida ham. Keyinchalik Masjidul Harom Ka'baga kiritilgan. Shu uchun ham ulal qiblatayn, qiblalarning birinchisi bu Masjidul Aqso. U yerga musulmonlar bora oladimi? Masjidul Aqso yetim kabidir. Masjidul Aqso atrofidagi musulmonlarchi? Ey musulmonlar, biror marta Masjidul Aqsoni o'ylab, u uchun uyqumizni yo'qotdikmi? Birortamiz bosh ko'tarib, Masjidul Aqso haqida biror marta ma'ruza qila oldikmi? Musulmonlarning tarixi bo'lgan ulal qiblatayn, ikki qiblaning birinchisi va Sarisul Haromayn Sharifayn, ikki buyuk masjidning uchinchisidir. Masjidul Haromda bir namozingiz 2000 ga Masjid-i Nabaviyda bir namozingiz 1000 ga, Aqso masjidida esa bir namozingiz 500 barobarga tengdir. Bu haqida hech o'yladikmi? Yo'q, baxtga qarshi ko'plarimiz bu haqda hech nima deya olmadik. Masjidul Aqso bizning masjidimiz emasdek. Bizga hech qanday aloqasi yo'q deb o'ylaymiz. Aziz birodarlarim, Masjidul Aqso musulmonlarga qaytishi yoki musulmonlar qo'liga o'tishi borasida na o'yimiz va na harakatimiz bor. Yoki ba'zida Allohdan yolvorib duo qilib, boylik, dunyo va davlat so'rab duo qilganimiz kabi Masjidul Aqso va atrofidagi musulmonlarga duo qila oldikmi?